assalomu alaykum kanalimiz obunachilari agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz подписаться va like tugmachasini bosib qo'ying demak bugun biz sizlarga gerbion siropi haqida ma'lumot berib o'tamiz demak gerbion siropi farmakologik xususiyatga ko'ra ya'ni ta'sir etishiga ko'ra yo'talda balg'am ajralishini yengillashtirish uchun qo'llaniladigan dori vosita hisoblanadi endi do'stlar də gerbion siropini qo'llanilishi haqida ma'lumot berib o'taman birinchi demak balg'am ajratish qiyin bo'lgan yo'tal bilan kechadigan nafas yo'llarining yallig'lanish kasalliklari jumladan bronxit troxit traxobronxit ya'ni kasalliklarda qo'llaniladi do'stlar mana shu yana kasalliklarda balg'am ajralishi qiyin bo'ladi va mana shunda ya'ni balg'am ajratishini yengillashtiradi bundan tashqari quruq yo'tal bilan kechadigan o'tkir respirator ya'ni kasalliklarda qo'llaniladi endi do'stlar gerbion siropini qo'llash usuli va dozalari haqida ma'lumot berib o'tamiz do'stlar ushbu siropni qo'llashdan oldin albatta shifokor ko'rigiga borib kasalligingizni aniqlab uning holati darajasiga qarab shifokor ko'rsatmasiga va maslahatiga asosan dozani qabul qilishingiz kerak va yana bir ma'lumot ushbu dori vosita yo'talni yengillashtiradi dedik lekin yo'tal nafas olish sistemasining kasalliklarini belgisi hisoblanadi u masalan bronxial astmada ham bo'lishi mumkin lekin ushbu dori vosita bronxial astmada qo'llanilmaydi shuning uchun ham doktorni ya'ni ko'rigiga borib kasalligingizni aniq anık, ya'ni aniqlab keyin ushbu dori vositani qo'llang do'stlar endi do'stlar gerbionni dozalari haqida ma'lumot berib o'tamiz demak o'n ikki yoshdan oshgan bolalar va kattalar uchun kuniga besh yetti yarim millikdan kuniga uch mahal buyuriladi a to'rt yoshdan o'n ikki yoshgacha ya'ni bolalar uchun esa besh millidan kuniga uch mahal a bir yoshdan to'rt yoshgacha bo'lgan bolalarda esa 2.5 yarim millikdan kuniga 3 mahal 1 bir yoshgacha bo'lgan o'sha go'daklar uchun esa 2.5 yarim millikdan kuniga 2 mahal buyuriladi do'stlar va yana bir ma'lumot agar bolaga qo'llamoqchi bo'lsangiz albatta pediatr shifokor ko'rigiga olib borishingiz kerak pediatr ya'ni kasalligni holatini aniqlab yani kasallikni o'zini ham aniqlab keyin ushbu dori vositani qo'llaydi do'stlar bolaga qo'llashda ehtiyot bo'ling o'z boshimchalik qilish yaramaydi u qo'shnim aytdi aptekadan oling ichiring bolangizni yo'tali kamayadi u bu deb unaqa gaplarga ishonmang birinchi navbatda pediatrga olib boring kasalligini aniqlab keyin o'sha dori vositani dozasini qo'llang do'stlar endi do'stlar gerbion siropini qo'llaganda kuzatiladigan nojoya ta'sirlar haqida ma'lumot berib o'taman demak ba'zan qusish ko'ngil aynishi va diareya kuzatilishi mumkin terda, ba'zan toshma yoki qichishmalar ya'ni paydo bo'lishi mumkin endi do'stlar gerbion siropini qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar haqida ma'lumot berib o'taman birinchisi preparatga nisbatan yuqori allergik reaksiya bo'lganda qo'llash tavsiya etilmaydi ikkinchisi qandli diabetda uchinchisi bronxial astmada qo'llab bo'lmaydi va bundan tashqari ersi fruktoza intolerantligida qo'llash mumkin emas do'stlar endi do'stlar gerbion surop haqida qo'shimcha ma'lumotlar berib o'taman agar homiladorlik va laktatsiya davrida qo'llash kerak bo'lgan bo'lsa buni shifokoringiz bilan maslahatlashishingiz kerak O'z boshimchalik qilib qo'llamang do'stlar ikkinchi qo'shimcha ma'lumot bemor siropni ichgandan keyin darhol choy yoki suv yoki boshqa ichimliklarni ichish tavsiya etilmaydi sababi gerbion siropini ichganda u tomoq va halqumda ya'ni ma'lum muddat qoladi va mana shu joylarni davolovchi ta'sir ko'rsatadi agarda suv yoki boshqa ichimliklarni içi ichib yuboradigan bo'lsangiz dori tezda ya'ni ichakka ketib qolishi mumkin shuning uchun ham o'n besh yigirma daqiqadan keyin suv yoki boshqa ichimliklarni içi ichishingiz mumkin uchinchi qo'shimcha ma'lumot agar sizda kasallik belgilari yomonlashsa yoki 7 kundan so'ng ham ya'ni o'tib ketmasa shifokorga darhol murojaat qilishingiz kerak eni do'stlar sizlarga gerbion siropini boshqacharoq tarzda tushuntirib beraman buni aytishdan oldin sizlarga nafas olish sistemasining kasalliklarini klinik belgilari haqida ma'lumot berib o'tay demak birinchi belgisi yo'tal ikkinchi belgisi balg'amning ko'p bajarilishi uchinchi belgisi esa qon tupurish to'rtinchi belgisi esa ko'krak qafasida turli xil ya'ni og'riqlar hisoblanadi do'stlar ushbu videoda sizlarga eng asosiy ya'ni belgilaridan bo'lgan yo'tal va balg'am haqida ma'lumot berib o'taman demak yo'tal bu organizmning himoyaviy moslashish reaksiyasi do'stlar buni yanada sizlarga yaxshiroq tushuntiradigan bo'lsam masalan siz boshingizdan o'tgan narsalardan tushuntiraman ovqat yeyapsiz ovqat yeyapsiz yeyapsiz birdaniga o'sha yoningizdagi insonga gapirdingiz ge nima bo'ladi sizda o'sha nafas yo'lizga ovqat tushib qoladi normada nafas yo'liga nima kirishi kerak o'zi nafas kirishi kerak lekin begona modda kirishi kerak mumkin emas demak begona modda bo'lgan o'sha oziq mahsulot ya'ni ovqat qoldig'i nafas yo'liga tushgandan keyin uni siz nima qilasiz yo'tal yordamida chiqarib yuborasiz ya'ni siz yo'talasiz yo'talasiz o'shani uch to'rt marta yana chiqarib yuborasiz ya'ni bu degani organizmni ya'ni himoya qiladi masalan siz ovqat hazm qilish sistemangizga begona modda tushsa nima qilasiz albatta qusib chiqarib yuborasiz nafas sistemasii esa yo'tal bilan ya'ni chiqarib yuborasiz endi do'stlar bu o'zi normal yani holat edi bu siz yod modda tushsa ya'ni shunday chiqarib yuborishingiz yo'tal bilan endi buni kasallik ko'rinishida yani, ko'rinishidan ko'rib chiqamiz demak kasallikni nima keltirib chiqaradi degan savol tug'iladi kasallikni bakteriya yoki viruslar keltirib chiqaradi qaysi bakteriya yoki viruslar pnevmokokklar streptokokklar yoki stafilokoklar ya'ni keltirib chiqarishi mumkin endi qachon yana keltirib chiqarishi mumkin degan deganyai savol tug'ilishi mumkin buni sizlar uchun yanada osonroq tushunishingiz uchun o'zizdan ya'ni misol qilib tushuntiraman masalan mana shu siz qish oylarida havo sovuq immunitetingiz pasaygan bo'ladi demak immunitetingiz pasaygan ya'ni nol emas lekin bor pasaygan oldinga nisbatan pasaygan holatda mana manavu ya'ni staflakokk streptokokk yoki pnevmokokk bakteriyalari mana shu bakteriyalar bo'lsa demak organizmingizga kelib tushadi demak mana shu ya'ni og'iz bo'shlig'ingizdan ya'ni yoki yani, burun yo'llaringizdan yoki tushadi tushib birinchi o'sha halqum yoki hiqildoq masalan traxeya traxeya bronxlar yoki o'pka to'qimasini zararlashi mumkin <laughs> do'stlar shuni mikroskopik jihatdan ya'ni ko'rib chiqamiz yana boshdan qaytaraman demak immunitetingiz past havo sovuq qish oylari mana bu bakteriyalar tushdi demak halqum yoki o'sha hiqildoq yoki traxiyangizni shilliq qavatini ya'ni kelib zararladi misol uchun bronxlarni oladigan bo'lsak mana bu ya'ni bronxlar hisoblanadi o'pkani ichida ham bo'ladi bronxlar demak bronxlarning yallig'lanishi bronxit deb ataladi do'stlar yana bir ma'lumot agarda demak kasallikda oxirda it ya'ni qo'shimchasi bo'ladigan bo'lsa bu ya'ni yallig'lanish kasalligini bildiradi masalan bronxit laringitlar ya'ni laringit degani hiqildoqni de yallig'lanishi bronxit degani bu bronxlarni yallig'lanishi faringit o'sha halqum yallig'lanishi hisoblanadi endi do'stlar bronxit haqida ma'lumot berib o'tamiz yoki farqi yo'q qanday nafas olish sistemasi bo'lishidan qat'i nazar endi mikroskopik jihatdan mana shu ya'ni bronx shuni bir e, kichkina bir qismi mikroskopda ko'ryapmiz shuni endi havo sovuq immunitetingiz past staf masalan stafilokoklar keldi yoki boshqa sterotokoklar keldi mana shu bronxlaringizni shilliq qavatini zararladi masalan bu bitta bronx bu ikkinchi bronx demak mana shu ikkita bronxni orasida yana bo'shliq bor mana shu bo'shliqqa mana bu bakteriyalar o'zlarini toksinlarini ajratadi bundan tashqari immun yana hujayralarimiz mana shu shuni yani, e bronxda bir mikroskopik ya'ni hujayrasida ham bo'ladi hamma joyda immun hujayralarimiz bor immun hujayralarimizni ikkita qo'lchasi bor ikkita qo'lchasi yordamida o'sha bakteriyalarni tutadi mana bunday demak mana shunday yana tutib zararsizlantiriladi mana shu ya'ni zararsizlantirilgan ya'ni, yani hosillarga immun kompleks deyiladi immun kompleks demak mana shu immun kompleks ham organizm uchun begona modda va mana shu ham bronxni bo'shlig'iga ya'ni quyiladi endi mana shu ikkita bronxni ya'ni o'rtasida ya'ni hujayralarning o'rtasida yangi o'sha bo'shliqdagi e, o'sha bronx ana bu bakteriyani toksini yoki mana bu imunkomlekslar ya'ni to'ldirib turadi mana shu to'ldirib turgan narsaga balg'am deyiladi demak ana shu balg'amni organizm yo'talib ya'ni chiqarib yuborishga harakat qiladi do'stlar ya'ni yo'talib chiqarib yuboradi buni o'zi boshingizdan o'tgan masalan sizga buni yaxshiroq tushuntiradigan bo'lsam ya'ni siz Yani sizni tilingizda tili quruq yo'tal bor nam yo'tal bor demak dastlab mana shu e, bakteriyalar kirib manauyni shikastlanishigacha ana shuni to'ldirishgacha bo'lgan joy ya'ni quruq yo'tal hisoblanadi keyin ma'lum muddat o'tgandan keyin organizm yo'talib yo'talib yana chiqarib yuborgandan keyin nam yo'tal yani vujudga keladi nam yo'talda masalan balg'am bo'ladi deb ya'ni tushunasiz siz demak ana shu balg'am mana shu immun kompleks yoki bakteriyani toksillari hisoblanadi do'stlar shuning uchun ham biza o'sha yo'talni boshlanishida mana bunday gerbion siroplarini iste'mol qiladigan bo'lsak u balg'am mana bu ajralishini ko'paytiradi keyin balg'am ajralgandan keyin biz uni yo'tal bilan shart shart yana chiqarib yuboramiz do'stlar Tushundingiz-a? buni mexanizmini lekin do'stlar biz kasal bo'lganimizda nima qilamiz mana bu bizning do'stimiz bo'lgan yo'talni biz kamaytirishga harakat qilamiz do'stlar bu bizning dushmanimiz emas bu himoyaviy moslashish ya'ni reaksiyamiz buni do'stlar kamaytirish bu siz uchun ya'ni kasalligingizni uzoqroq yana cho'zilishiga olib keladi shuning uchun siz balg'amni ajratishni ya'ni tezlashtiradigan dori vositalarini qabul qilishingiz kerak balg'am ko'p ajralsa yo'tal shuncha ya'ni uni chiqarib yuborishga harakat qiladi shuning uchun ham yo'talni kamaytiradigan dorilardan emas balki balg'amni ko'p ajratadigan dorilardan iste'mol qilishingiz kerak endi masalan ba'zi yo'tallar bor ular nafas olish sistemasini kasalliklarga bog'liq emas misol uchun oladigan bo'lsak dori darmonlarning o'sha natijasida kelib chiqadigan yo'tal masalan qon bosimini tushiruvchi dori vositalar bo'ladiyu mana shular natijasida ham ya'ni yo'tal kelib chiqadi do'stlar bu asosan mana bunday yani tarzda kechadi demak mana uzun bu uzunchoq miya bo'lsa endi faraz qiling uzunchoq miyangiz u miya bosh miyani ichida ochida demak mana shu uzunchoq miyangizda turli xil ya'ni markazlar bor birinchisi yurak qon tomir demak yurak ikkinchisi esa nafas markazi uchinchisi o'sha ovqatlanish markazi to'rtinchisi yo'tal markazi bor demak mana shu markazlar hammasi uzunchoq miyada joylashgan uzunchoq miya agar odamda shikastlansa o'ladi inson bu shuning uchun buni ehtiyot qiling deydiyu qarang <laughs> endi demak shuncha yani markazlar bor e, demak bizaga yani asosan yo'tal kerak biza qon bosimini tushiruvchi ya'ni dori vositalarni iste'mol qilsak bu o'sha yo'tal markazini qo'zg'atib yo'talni keltirib chiqaradi buni asosan qon bosimi bor insonlarda yana kuzatishingiz mumkin do'stlar shuning uchun ham o'sha ya'ni qon bosimini tushiruvchi nlrimyoki boshqami mana shularni almashtirish kerak do'stlar shunday qilib do'stlar gerbionni o'sha yo'talga ta'sirini tushundingiz degan ya'ni umiddaman ya'ni siz balg'am ya'ni o'sha bakteriya nimalar kelib tushdi organizmingizga bronx yoki o'sha o'pka to'qmasi любой ya'ni nafas olish sistemasini o'sha shiliq qavatini shikastladi o'sha oralig'iga o'sha immun kompleks va o'sha toksidlar yig'ildi va bu balg'am ko'rinishda, ya'ni vujudga kelyapti va yana bir ma'lumot agarda ana shu shilliq qavatni yanada zararlaversa bu balg'am qonli balg'amga ajralishi ham mumkin ya'ni balg'amda qon paydo bo'ladi va ana shuni organizm masalan yo'talganda o'sha chiqarib yuborganda qonni ko'rishingiz mumkin yoki bo'lmasam serozli balg'am balg'amning turlarini aytib o'tyapman serozli yoki shilliq yringli yana shunday turlari bor do'stlar ya'ni uni yo'talib chiqarganingizda ko'rishingiz mumkin va shu yo'talib yani chiqarib yuborasiz do'stlar va mana shu gerbion mana shu joyda mana shuni yana chiqarib yuborishni tezlashtiradi endi do'stlar siz siz uchun yana foydali bo'lish uchun bir ikkita yana qo'shimcha ma'lumotlar aytib o'taman demak yo'talni oladigan bo'lsak uni ya'ni davomiyligiga ko'ra turlari bor va ohangiga ya'ni ko'ra turlari bor demak davomiyligiga ko'ra qurujsimon davriy to'xtovsiz qisqa bo'ladi xurujsimon bo'lsa bu bir marta ya'ni yo'talib qo'yasiz masalan tutun yoki boshqa xil oziq yana nafas yo'liga tutgan ya'ni tushib qolganda xurujsimon bir marta ya'ni kuchli yo'talib qo'yasiz va o'shani yana chiqarib yuborishga harakat qilasiz davriy yo'tal bo'lsa sizni modom ya'ni bu yo'tal ketmaydi asosan bronxial astma yoki boshqa kasalliklarda ya'ni uchraydi to'xtovsiz yo'tal bo'lsa endi bu surunkali bronxit yoki bronxit ya'ni yoki pnevmoniya yani kasalliklarda uchraydi qisqa yo'tal bo'ladigan bo'lsa siz ma'lum muddat ya'ni yo'talasiz ma'lum muddatdan keyin ya'ni yo'talmaysiz bu yana qisqa qisqa yana yo'tal u to'xtovsiz emas masalan ertalab yo'talasiz yoki uxlash paytingizda yo'talasiz mana shunday endi ohangi oh bo'yicha ya'ni ovozi bo'yicha yo'tallar it xurushiga o'xshash yo'tal bo'lishi mumkin yoki bo'g'iq ya'ni yo'tal bo'lishi mumkin yoki tovushsiz yo'tal ham bo'ladi do'stlar endi do'stlar yo'talga qarshi boshqa dori vositalar turlari haqida ham xa, ma'lumot berib o'tay demak birinchi o'sha turi bu o'sha miyadagi yo'talni markazini to'sib yoki kuchsizlantirish orqali yo'talni bosiradigan ya'ni dori vositalar hisoblanadi bularga kiradi sinekkod kodelak neo yoki omnitus dori vositalari kiradi demak do'stlar aytib o'tganim oz oldinroq yo'talish bu insonning tiklanishi uchun juda ham, ya'ni muhim deb demak shuning uchun ham ushbu ya'ni vositalar yakka o'z bilarmonlik bilan ya'ni ishlatib bo'lmaydi ya'ni o'sha sinekod kodelakneo yoki omnituslarni. aks holda siz o'pkadagi o'sha patogenlar bilan o'sha balg'amni turg'unligini o'sha keltirib chiqarishingiz mumkin shuning uchun ham doktorni ko'rigiga borib majmuaviy ya'ni davolash uchun ya'ni dori boshqa dorilarni ham yozib olishingiz kerak do'stlar demak ikkinchi o'sha turiga keladigan bo'lsak bular balg'am ya'ni chiqaruvchi dori vositalar ya'ni ajralib chiqishini kuchaytiruvchi dori vositalar hisoblanadi ya'ni ular ya'ni balg'amni ko'paytiradi va uni suyultiradi do'stlar ular ya'ni o'pkani yanada intensiv ya'ni tozalashi uchun yo'talga qarshi ular asosan kurashmaydi balki o'shani yo'talni kuchaytiradi va mana shu suyulgan balg'amni chiqarib yuboradi agar balg'am ya'ni quyuqlashgan bo'lsa bu chiqib ketishi qiyin ya'ni asosan quruq yo'talda kuzatiladi shuning uchun ham biza o'sha ya'ni dori vositalarini ichamiz demak ushbu balg'amni suyultiradigan chiqarishni tezlashtiradigan dori vositalarga ambaraksol lazolvan sistein yoki yoki karbot sistein yoki yoki ya'ni dori vositalari mana shular jumlasidandir shuning uchun ham aro yoki lazalvandan foydalansangiz ham bo'ladi ular balg'amni tezda yana suyultirib yo'talni kuchaytirib tezda yana chiqarib yuborishga harakat qiladi do'stlar shunday qilib do'stlar gerbion sirop haqidagi ma'lumotlarimiz shundan iborat edi o'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang salomat bo'ling do'stlar